Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 21-декабрь 2024-жыл, Чүй облусу, Бишкек шаары, Пригородный мал базарындабыз. Мына койлорду тартып келдик да, экинчи чыгарылыш койлорду тартып көргөзөм сиздерге. Өзбекстандан келген коноктор бар экен бул жерде. Бул койлорду алып тур мына. Ассалому алейкум. Assalomu alaykum. Кандайсыз? Aka, жакшысызбы? Qanday, yaxshimi? Денсаулыгыңыз? O'zbekistonliklarga salom. Өзбекстанга салам деп атасыз. Akalar, xudo xohlasa, o'zimiz mana shu Bishkekda yuramiz. Akamiz Bozor Olami kanali, o'zbekistonlik akalarimiz, tug'anlar, qarindoshlar bo'lsa, bitta like bosib qo'yib, obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Qaysi Bozorni kanalga? ko'rsatib, o'zimizni kanal Umidjon uz. Umidjon uz, жакшы. Arashan qo'y oldik, aka. Edilboy bo'g'ozlarni oldik. Afg'on qo'chqorlarni oldik mana. Бул афганский кочкорбу ошол? Ova, mana. Так, бул канча тиш экен эми? Bu ikki tish. Эки тиш. Endi ikki tish saydi. Так, эки тиш. Бул канча болду баасы? Bu bahosi 45 ming. Arasan liniyasi bor Arasan oladigan akalarimizga mana. Aka, Горбонос ko'ryapsizmi? Мынакей. Burgutmi? Дакан коягыдай го бул. Shularni Xo'rozi. oldik, aka, Arasanlardan. Edilboy. Бул канча тиш экен бул? Bu qo'zi bu. Козу. Ha, liniyasi ham bor buni. Линиясы бар, э? Ha, Так, бул мощный экен. Mana. Bu ham urg'ochi qo'zi. Карасы керек боло турган болсо, мынакей. Mana liniyaliklari. Линия кайсы экен, линиясы? Buni liniyasi qaysi ekan? Bu 20da. Landras liniyasi. Линия Ландрас. Qo'zichoq, qarang. Бунун козу тиш экен Ha, бул. qo'zichoq hali. Keyin buni Кулагы 20 плюс экен, а мунуку? Ha. Узун экен. 20,5 shunday chiqadi. Yegan qo'chqor. Bu ham qo'chqor. Qo'chqor. Bu ham qo'zi tish, qarang. Козу тиш, тиш бузелек экен. Бул кайсы линия экен эми? Bu liniyasini aytdimi? Ha, buni liniyasi bor. Линиясы бар, а? Так, ургаачыларчы? Edilbay bo'g'ozlar bular. Эдилбай. Мынакей. Bu qo'chqorni liniyasi Spartak liniyada. Маныкы. Ha. Линия Спартак дейт. Жакшы. O'zimizni ustozimizga ketadi bu qo'ylar. Ustoz. Edilbay bo'g'ozlar. Bularni o'zimiz oldik, buni arasanlarni. Арашандар. Жакшы, булар баргандан кийин сатылат да. Borgandan keyin sotiladi. Жакшы, достор, мына. Өзбекстан кайсы областына барат эми? O'zbekiston Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Namangan. Tepaqo'rg'onliklar ham like bosib turaverasizlar. Akalar. Наманганга барат экен. Namanganga ketadi. Ферганага барбайбы ошондо? Yo'q, Farg'ona. Андижан дегендей. Yo'q, Namangan. Так, могу ургаач экен, а? Ha, urg'ochi. Бул канча экен бул ошо? Bularni 3 million 800 mingdan yetib boradi o'zimizni pulga. 3 миллион 3 800 million миң. 800 dan beraveramiz, aka biz. Миллион дейсиздер го. Жакшы. 3 million 800. Жакшы, мына. Достор, только каналга катталыңыздар. Ha, obuna bo'lib qo'yinglar. Абуна болгонду унутпаңыздар. O'zlari ham chiqaradilar arasan qo'ylarni, qo'ralardan, saroylardan, ha, zo'rlari. Islomjon o'z Davronbek o'zi ko'rsatib ketaver. Исломжон уз. Yo'q, Umidjon o'z deysiz. И Үмүтжан уз. Бул сиздики, э, бул, э? Ha, hozir. Ошого катталыңыздар, Mana. достор, мына. Kanalimiz Umidjon o'z. Bag'diki bor, Islomjon o'z. Biznikida Uchalamiz bor. yuramiz-da. Shu 3 yerda. киши. Жакшы. Mana shu qo'chqorda, mana bizni o'g'limiz ko'rib qo'ysa. Ma'lumotlarni aytib ketamiz. Liniya Spartak, Линия Спартак. bo'yi 90 плюс, qo'zichoq. Бою 90 плюс, а? 8 oylik qo'zichoq, ha. 8 oylik qo'zichoq. Ha, mana tishini ham ko'rishak, quloq горбонос hamma yo'g'i kelgan qo'zini. Xudo xohlasa Tishni anaqa ko'rgazingizchi, ketaveradi. tishni. Mana tishi. Mana Qo'zi ekan bu. qo'zichoq. Aka, mana nomerni aytib ketaylik-da. Давай, айтып кетиңиз сразу. WhatsApp, Telegram ishlaydi. 94lik 94 004 21 21. 004 WhatsApp, 21 21. WhatsApp, Telegram ishlaydi. Qaysi qo'y ma'qul kelsa, aloqaga chiqishaversa. Arasan qo'chqormi, afg'on qo'chqormi, bo'g'oz qo'ymi, mana. Ko'ring qo'chqorlarni. Мынакей. Жакшы. Butlariga qaranglar, butlari ham yo'g'on, iliklari yo'g'onni oldik, atayni. Ол сөөктөрү мощный экен, Mana bu костяктары. qo'zichoq bu ham. Бул да козу. Тишин жууп алып турган. Tishini yuvib qo'yamiz borganda. Manti yeyapsiz bu. Манты жеп тур, э? Жакшы, достор, мына. Жакшы, сатып алыңыздар бар. Mayli aka. Islomjon o'ziga kirib like bosib qo'ysin, kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Каналга абуна, Islomjon каналга o'ziga катталып кетиңиздер дейт. Жакшы.